Avvallari ko'p qavatli uylarda pastki qavatlar biroz qimmatroq, yuqori qavatdagi xonadonlar arzonroq baholanardi. Biroq bugungi kunda insonlarni 7-chi yoki 12-chi qavatda yashash sira xavotirga solmayapti. Anglaganingizdek, bugun xayrli bo'lsin dasturda yana ko'p qavatli uylardagi xonadonlar bilan sizni tanishtiramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, hamma yaxshimisiz? Tuzumsiz? Charchansiz? Bu shaxsizniki yo'q edilar, men ko'rsatib turaman sizga uyni. Yuring, to'rt xonali uy, mana gaz tanlidi, 2-chi etaj. Yuring, ko'rsataman sizga. Bizning bugungi xaridorimiz Ra'no Fayziyeva, stilist, dizayner. Oilali, 3 farzandning onasi. Ular bugun dasturimizga yolg'iz kelmadilar. Uy qidirayotganimni sababi qishki domimizni kengaytirmoqchi edik, bolalarimga qulay bo'lishi uchun. Bugun turmush o'rtog'imni komandirovka safarlari borligi sababli men qizim bilan ko'rgani keldim uylarni. Nodirjon Xudoyorov bizning yangi realtorimiz. Uy oldi sotishda 15 yillik tajribaga ega. Bugun xaridorimizga qayerdan qanday xonadonlarni tayyorlab qo'yganlarini esa hozir bilib olamiz. Bugun xaridorimizga ikkita uy tayyorladik. Bittasi Mirobod tumanida, Mirobod bozorining yaqinida, yonida, gospitalni deydilar, joyida. Ikkinchisi Shayxontohur tumanida, Beltepa dahasida tayyorladik. Ikkalasi ham to'rt xona, ikkalasi ham 2-chi etaj. Xo'sh, Ranopa, o'zi qanday uy qidiryapsiz? Men juda ham unaqa hashamatli uylarni unaqa xohlamayman. Ijodkor bo'lganligim sabablimi? Oddiylikni juda ham yoqtiraman. Kiring, kiring. Men bu to'rt xonali uy. 155 kvadrat aytganimizdek. Bu mana prixoshkada anaqa lift orqasidan foydalanilgan, umumiy foydalanilgan. Juda ham tor bo'lib qolgan ekan, Nodirjon. Prixoshka o'zi katta bo'ladi, bu domlarda hammasida katta bo'ladi. Biz lift orqasidan uning foydalangan sababli mana shunaqa sal tor bo'lib qolgan. Xonadonimizga kirganimizda hayron qoldim, sababi kirganda perxoshkasi juda ham tor edi, keyin sababini tushuntirdilar. Keling, bu lift orqasidan uning foydalangan joyimiz. Bu yerga kir mashinaga joy qo'yib qo'yganmiz. Ayollar uchun fakrat kerak. Balon past qiladigan, elektrlarni ekonom qiladigan, ekonomichniy anaqasi apparati. Bu yaxshi tarafi domda biroz atapleyni oktyabrda, noyabrda beradi. Bu xohlagan paytingiz yoqasiz, xohlagan paytingiz o'chirasiz. Juda ham qulay ekan. Juda qulay, ha. Hamma palov atapleyni shundan ishlaydi, mana shu ikkalovdan ishlaydi. Kafellari ham juda ham chiroyli. Kafellari hammasi italyanski. Bu xol, bu yerda oshxona bo'lgan oldin. Balkonga olib chiqamiz oshxonani. Bu yerda bir o'tiradigan, divan kresta qo'yadigan joy qilganmiz. Mana bu foto aboy deyiladi. To'rt xonali uy Mirobod tumanida joylashgan, 153 kvadrat. Birinchi ko'rgan xonadonimiz Mirobod tumanida joylashgan ekan. Menga juda ham qulay bo'lgan tomoni, ishxonam, atelim o'sha tomonda. Eshitgan zahotim, "Oh, juda ham yaxshi joyda joylashgan ekan" deb o'yladim. Bu natijni patolog. Mana tepadan qo'shinlangidan suv oqsa ham, hammasini ushlab qoladigan natijni patolog. Brendli konteyner mana zimalayda juda ham sifatli, eng hozirgi paytda zamonaviysi qo'yilgan. Xo'p, oshxonaga oshxonaga kiramiz. Kupeli ishi qo'yilgan mana bu yerga. Kuxinalar hammasi qilingan. Gazibitni qo'ysa bo'ldi. Bu taraflari ham hammasi qilingan mana tayyor. Bu yerda ham natijani patologlari bor. Nodirjon, ayollarni eng ko'p o'tkazadigan vaqti shu oshxonada-da. Bu ayollar uchun ham, men uchun ham bu oshxona juda ham torroq, kichikroq bo'lib qoldi. Agarda oshxonani kichkina desiz, orqaga qaytarib qo'yib qo'ysa bo'ladi. Gazga, hamma narsasi shu yerda turibdi. Katta oshxona qilsa bo'ladi. Uning kvadrati juda ham katta, lekin oshxonasi juda ham kichkina ishlangan ekan. Shu joyni juda ham o'ylab turibman. Balkim o'sha xonadan turmush o'rtog'imga ham yoqib oladigan bo'lsak, u yog'ini o'zgartirish kiritib olamiz deb o'zimcha o'yladim. Nodirjon, isitish tizimida mana bu radiatorlar bilan yopilgan ekan, juda ham chiroyli qilingan. Juda ham yoqdi mana shu. Ko'rinib, xunuk bo'lib yotganda bu yopilgani juda ham chiroyli. Polilarda ham isitish anaqasi bormi? Bu yerda faqatgina radiator emas, butun uyidagi hammasi palov atapleyni qilingan.
ekonomik narsa qo'yilib, bu hammasi anaqa palovatapeni qilingan alohida. Birinchi ko'rgan xonadonimizga men yog'ochli xonadon deb nom qo'ydim, sababi juda ham yog'ochli dekorativlari juda ham ko'p ekan, shkaflari yog'ochdan ishlangan. Kirib borganingizda atmosferasi xuddi shaxmat donalarini shaxmat korobkasiga o'xshagan deb tasavvur qildim. Ko'plar eskirgan deydi-ku, lekin hozirgi paytda baribir shu remontiga qaytib qoldi hamma. Mana shunaqa dizaynerski, high-tech stilligi hammasi qaytib qoldi hozir. Nodirjon, bu yoqda yana bitta xona bormi? Ha, bu oyna ekan. Ha, bu oyna. Koridor kichkina ko'rinmasligi uchun bu yoqqa oyna qo'yilgan, qo'yilgan katta bo'lib ko'rintiradi. Panorama deyiladi. Mamitlarni ham qarangda, bular yog'ochdanmi yo MDVmi? Bu MDV. Eng qimmati, yaxshisi chet ellikka qo'yilgan. Birinchi yotoqxonamiz bizda. Bu rigrovka qiladi, palov atapleniya. Ani u atapleniyadan tashqari yana palov atapleniya bor. Bu yoqdan rigrovka. Rigrovka qiladi. Qiynalib ketsangiz o'chirib qo'yasiz, masalan yoqib qo'yasiz. Natijada patologlar qilingan. Aboylar hammasi qilingan. Hammasi chet eldan olib kelingan narsalar. Bu yo mana dizaynerski proyekt bilan qilingan. Dizaynerlar boshida chizib berib, dizaynerlar chizib berib, hammasini hamma xonada har xilcha aboy qilganmiz. Hammasi high-tech stilda qilingan. Mana bu yerda kravat turadigan joy. Bu yerga mana televizor qo'ysa bo'ladi. Mana kabelli internet hammasiga joyni qoldirganmiz. Konditsionerga ham joy qoldirganmiz. Narvoda konditsioner mana qo'yiladigan joy bor. Teshiklari bor, hammasini yopib qo'yganmiz. Patolog o'sha. Patolog natijada patolog. Menimcha Nodirjon, bu yerda shkafni o'rniga abo yopishtirilmay, shkaf o'rni bo'lsa kerak. Butki bitta katta shkaf, spalni shkaf bo'ladi. Spalni shkaf bo'ladi. Kerak, men sizga romlarni ko'rsataman. Bu romlar elangi tejovchi romlar bo'ladi. Mana ikki xil funksiyasi bor. Bunaqasi ham ochiladi. Bunaqasi ham ochiladi. Yuring, men sizga zalni ko'rsatayin. Sizga ko'rsatdim, shu zaliga qiziqib ketdim. Yuring. Yo'limizni sanozirlar ko'rib keting. Keling. Mana katta vanna bu. Juda ham katta ekan. Ha. Mana yo'q. Hojatxonasi ham bor. Vanna ham. Vannani biz hali qo'ymadik. Har xil odam har xil vanna deydi. Yoki dushvoy qo'yib beramiz yoki katta vanna qo'yib beramiz. Uni o'zingiz tanlaysiz. Ha, uni o'zim dedim. Ha. Ha, bo'ldi. Juda ham katta ekan, yoqdi menga. Agar narxini olsak, kelishsak, ular aytgan narsalarga va haligi sanuzillarga vannalar qo'yib berish, ham shkaflarni o'zgartirib berishlarini qilib beramiz. İkide sen özel bize de. Yani bu mu? Ha, yani bunu seyem var. Ha, bir ağam var. Ha, bu niye? Bu yağım hamması İtalyanski kafirle kılın ya, hamması tayyor. İdeal çıkan eken. Bana zalımız kottu, udvoyni zal deyiladi. Mana dizaynerski proyekt bo'yicha ham bor, ko'rinib turadi. Rustralarimiz mana chiroyli. Ha, bu yerga mana televizor qo'yiladigan joy. Xohlasangiz televizorni bu yerga qo'ysangiz ham bo'ladi yoki osma televizor qo'ysangiz ham bo'ladi. Biz oilada 10 ta farzandmiz, men o'zim. Men mehmon kutsam, bitta oddiy mehmon kutganimizga ham juda ham ko'pchilik keladi. Shu sababli menga u zali ham, xoli ham ozroq kichkinaroq. Nodirjon, rustrasi juda ham chiroyli ekan, lekin nega bu yerda ham qo'ysa bo'lmaydimi? Bu yerda natijada patolog, lekin bu yerga rustro qo'ysa televizorga sal qorong'iroq bo'lgani yaxshi. O'shanga qo'yilmagan. Keling, shkaflarni ham ko'ring, mana stroyni shkaflari bor. Tayyor shkaf. Mebel qidirib o'tirmaysiz, mana tayyor hammasi. Yoqmagan tomoni zali xuddi spalniga o'xshatib, yotoqxonaga mo'ljallanib qilingan garderoblari bor. Shkaflari ham xuddi yotoqxonaning shkaflariga o'xshagan qilib ishlangan ekan. Dvoynoy ikkitali zal bo'lganiga qaramasdan, xonani kichikroq ko'rsatib qo'ygan. Zalingiz juda ham katta, yorug', juda ham chiroyli ishlangan. Menga eng yoqqani mana bu yoqdagi qarang, bu yerda bemalol dekorativ narsalar qo'yib bezashga ham ayollar uchun, didi uchun juda ham chiroyli ishlangan ekan. Ataylab qilingan narsalar deb bo'ladi, dizayn, internet. Bu ham o'sha MDFmi? MDFdan qilingan hammasi, yog'ochdan qilingan.
Keling, sizlarning balkonni ko'ring. Bu ikkita balkondan bittasi, kichkinagini, lekin hammasi shkaplar qilingan, tayyor mana. Bu garderob bo'lsa kerak menimcha. Bu garderobni ham bo'ladi mana, hammasi bo'lsa bo'ladi. Ayol, bu yo'q taraflarga ham degan joylarni ko'rsatyapsiz-da. Tayyor qilingan mana. Oynamiz ham xuddi shu ekonomikni o'yna. Uyni ko'rayotgan bo'lsangiz, hamma narsa high-tech stilda qilingan. Hamma joyda rustralar high-tech stilda. Biyoni ham chiroyli rustra qilganmiz. Juda ham chiroyli ekan. Keling, yuring, boshqa xona, yotoqxonalarni ham ko'ring, ikkinchi. Mana uy yotganingizda ishlariga ahamiyat berish kerak. Mana ishlar yaxshi, og'ir. Mana ovoz chiqarmaydi. Ovoz chiqarmaydi. Yo'q, high-tech stildagi ishlar. Abo'ylarimiz mana italyanskiy hammasi. Bu Detski, ikkita detski bo'ladi. Nechta farzandingiz bor sizda? 3ta farzandim bor. 2ta farz bir o'g'il. Qaysi raz o'g'lingizki bu to'g'ri keladigan detski ekan. O'zini bir balkoni bor, tayyor. Bu yerga karavat qo'yiladi. Bu yerda ham palov atablaydi, i mana bunaqa garajko atablaydi ham bor. Balkonni ko'rasiz. Mana bu balkon, bu yerdan qanaqa foydalanishingizga o'zingiz xohla. Nodirjon, bu detski xona bo'lgani bilan ham juda ham katta, chiroyli joylashgan ekan. Mana bu balkon ham o'g'lim uchun juda ham yaxshi, yorug', dars qiladigan stollari, shkaflari, kitoblar turadigan shkaflarini qilsak, bemalol bo'ladiganligi ekan. Yorug' tushib turadi, dars qilganda ham bu yoqda kompyuterlarni joylashtirsa, bemalol ketadiganligi joy bor ekan. Juda ham yoqdi menga. To'g'ri, yuring, ikkinchi yotoqxonani ko'rsatamiz. Bu qo'limizdagi shkaf. Mana Qo'ni stroyni shkaf, hamma joyda shkaflar qilingan bizda. Bu yerda garderobni, mana kiyimni qo'yib qo'ysa bo'ladigan joylar. O'zi Nodirjon bu uyga yumshoq mebellar, faqatgina yumshoq mebel olib kirish kerak ekan. Boshqa mebellar o'zi yasalgan ekan ham. Hammasi tayyor. Keling, ko'ring. Mana bu eng yorug' xona bu. Detski bu. Qizlaringizga mana mos keladigan. Abo'ylar ham hammasi italyanski qilingan bu yerda. Qizlar uchun juda ham chiroyli ishlangan ekan. Bezoza bog'ni yoqdimi? Qarang. Yoqdi. Chiroyli. Qizlarga mos ekan. Lustralarimiz ham xuddi shu high-tech stilda qilingan. Mana bu yog'iga darsxona qilsangiz bo'ladi qizlaringizga. Stroyni shkaflar qilsangiz bo'ladi mana, tayyor joy. Bu mixlarini qilib tashlasa bo'ladimi? Bo'ladi. Bitta stroyni shkaf qildirsa tayyor bo'ldi. Mana mixlari ham qotirilishiga tayyor bo'lib turgan joy. Bu yoqqa mana konteynerga yana joy qozon qoldirib ketganmiz. Teshiklari bor, hammasi tayyor. Mana uyni ko'rdingiz. Nima deysiz, yoqdimi sizga? Uyingiz juda ham chiroyli. Endi narxi ham chiroyli qilib bersangiz, o'ylashib ko'rar. Bu markazda joylashgan, Mirobod tumanida. Mirobod bozorining yaqin yonida. Xalq tili bilan gospitalni deyiladi bu taraflar. Men kakras mana ishxonamga ham yaqin ekan. Yaqin ekan. Buni hozir biz kvadrat metrini 10 million so'mdan deyamiz. Remontli tayyor bo'lgani uchun 10 million so'mdan deyamiz. Yonimizda novostroykalar qurilyapti, ular ham 10 million so'mdan bez remont etishyapti. Zaniki tayyor, shu narxga aytamiz. Agar yoqqan bo'lsa, ko'ngiz jiz qilgan bo'lsa, narxini yana kelsa bo'ladi. Yaxshi. Yana boshqa variantli uylaringiz ham bormi? Yana bitta uyimiz bor. Shunaqa remont Beltepada joylashgan. Bu O'zbekona mahalla, markaz emas. Agar ko'raman desangiz, o'tgan olib boramiz. Yo, bo'ldi, mana shu o'zini yoqdi desangiz, shuni o'zini kelishamiz. Yo, albatta ko'ramiz, chunki taqqoslashimga osonroq bo'ladi-da. Boshqa variantlaringiz ham bor. Bo'ldi, ko'rsatamiz. Yuring bo'lsa. Endi esa ikkinchi xonadon bilan tanishgani Mirobod tumanidan Shayxon Tohur tumaniga yo'l olamiz. Ikkinchi xonadonimiz Shayxon Tohur tumanida joylashgan, Beltepa mazisida joylashgan, to'rt xonali, ikkinchi qavatda, 125 kvadrat, yangi ta'mirlangan, hali hech kim yashamagan uy. Mana bu bizning ikkinchi uy, Beltepada joylashgan. Yangi novostroyka. Mana axirida mezona bo'ldi. Detski plashatkalari bor. Yoqdimizga detski. Uylar atrofi o'ralgan, detski plashatkalari aytganingizdek bolalar maydonchalari ham.
bir garadok bo'lgan deb, bu shaharcha bo'lgan. Ham polni xona uyda qurilgan bo'ldi. Yo'q, ikkinchi, ikkinchi etaj. A, bu ham ikkinchi. Ikkinchi etaj bu ham. Uchinchi podest mana. Beltepadagi uyni ko'rganimizda xuddi o'zbekona mahallaga chiqib qolgandek bo'ldim, chunki uylar yangi qurilgan, juda ham chiroyli qilib ishlangan, hovlida ham bolalar o'ynaydigan maydonlari juda ham keng, hamma attraksionlari bilan qurilgan. Mana podestlardan ta'mirdan chiqqan yangi novostroyka uy. Eng qizig'i 5 etajli bo'lsa ham lifti bor. Lifti chiqamizmi? Lifti chiqa olaylik. Keling, mana liftlari katta. Yangi lift qo'yilgan. Ikkinchi etaj. Keling, kiring. Eshiklarni ko'ryapsiz, katta-katta eshiklar qo'yilgan. Zamonaviy eshiklar qo'yilgan. Mana bu uyimiz, to'rt xonali. Hamma xonasi bizning tilda razdelni deydi mana. Hamma xonasi alohida-alohida. Nodirjon, bu kafe qilib sov bo'lmaydimi? Bu albatta har doimdagi palov atapinasi bor bo'ldi. Hech qachon sovuq bo'lmaydi. Ha, bu ham sirpan miydigan italyansi kafelda qilingan. Mana bu yerda juda ham yorug'. Yorug' uy bu, yorug'. Xo'p, qayerdan boshlaymiz? Kuxnadan boshlaymizmi? Birinchi kuxnani ko'ra qolaylik. Ha, keling. Biz bu yerda oshxonada hamma narsa tayyor. Kuxnaning naborlari bor. Mana texnikasi bor. Bu nemetskiy texnologiya hammasi. Duxovkasi bor mana. Mikrovalnovka kreshi bor mana, tayyor. Xaladinniki bor mana. Bitovoy texnikasi bor. Bitovoy texnika kuxnisi hammasi bor. Kuxnidan ham ko'rsangiz bo'ladi mana. Ham tepiga qanaq qo'lim yetadi deb o'tirmaysiz, nima olsangiz bunaqasi ochiladi mana. Ko'rdingizmi, hammasi qilingan. Qulay qilib ishlaydigan mana, hammasini ko'rib tursangiz bo'ladi. Gaz plitasi ham mana. Nemetski texnologiya qo'yilgan, vitishkasi ham nemetski texnologiya qo'yilgan. Hamma joyi ko'rsangiz bo'ladi. Keyin atapleniyani o'chirib yoqishi o'zimizda. O'zimiz xohlagan paytda o'chiramiz, xohlagan paytda yoqamiz. Mana kuxnaning naborlari hammasi bor. Mana atapleniyamiz ham mana shu yerda. Ha, shkaf bilan o'rab turatib qo'ygan ekan. Ha, hech narsa ko'rinmaydi, hamma narsa yopiq. O'zi xohlagan paytda ko'rinib turgan, anaqa akkuratni qilib yopilganlari juda ham yaxshi o'ylashibdi. Xohlagan payt o'chirasiz, yoqasiz. Mana shu yerdan. Ha, mana shu yerdan hamma kontrolli sotdi uyiga. Bu yerda mana hamma narsalar bor. Oynalarimiz ham xuddi shunaqa. Eko oyna, ikkita anaqali, ikkita funksiyali bor. Kirib kelganimizda oshxonasini ko'rdik, men uni aytib o'tmoqman. Hamma jihozlari bilan jihozlangan, keng, yorug'. Menga juda ham yoqdi oshxonasi. Chunki ayollarni ijod qiladigan xonasi-da u. Oshxonasi albatta hammaga yoqadi. Gaz plita, kuxnilari, hammasi yevro stilda qilingan, hamma xaladniklar qo'yilgan, tayyor. Ayol kishiga ko'pincha oshxona yoqadi. Bu kattalarning yotoqxonasi. O'zini alohida, o'zini sanozini bilan birga shkaflari bor, tayyor. Bu yoqqa mana kravat qo'yilsa, yoqqa mana trizer qo'yilsa, tayyor joy, o'zini balkoni ham bor. Mana shkaflarni ochib ko'rsangiz bo'ladi. Bu uyda yorqin, oq, qaymoq va kurranglardan foydalangan hamma xonalari yorug', ko'rsangiz. Bu xonadonda ham xuddi o'ralgan shkaflari o'zi bilan tayyor ekan. Tayyor stroyni shkaflar mana. Xuddi o'zidan chiqqandek qilingan. Xohlamaymi o'zi Adelni chiqib turgan anaqalarni xohlamaymi? U yig'ib turadi, juda ham yaxshi ekan. Hammasi stroyni, hammasi kirib ketadi bu yerga. Garderobnisi bor mana, hammasi qo'yiladigan joylari bor. Buni ham materiali nimadan bu? Bu MDF bu. MDF. Balkonda mana vid bor. Qo'shni yo'q deb choy ichib tursa bo'lar ekan. Vid bor mana. Bolalaringizga qarab tursangiz bo'ladi, kichkina bolalar bo'lsa, deskulashatkada. Sanozil bilan ko'ring.
Dışova kabinesi var, rakvinesi var. Bana tayyor. Sanozel. İşlep türüptü. Bu ikinci otoxonamız. Bunda ham o'zini balkoni bor, stroyni shkaflari bor. Kelib ko'rsangiz bo'ladi. Bu ham tayyor mana shkaflari bilan. Garderobi bilan. Nodirjon, eng qulay tomoni hamma xonalar yorug' ishlangan. Yorug', hamma tarafda, hamma xonada oyna bor. Bu menimcha koja matrasdan. Ko'chadan tikilgan. Yana bitta balkonimiz bor. Ha, bu orqa tarafiga qaraydi. Ha, hovlini orqa tomoniga. Hovlini orqa tomoniga qaraydi. Bu yerda mana mahalla, yangi mahalla. Chiroyli. O'zbekona mahalla. Beltepada joylashgan xonadonni ko'rganimizda bahaybat qilib qurilmagan, 5 qavatli qilib qurilgan ekan. Bu ham juda ham qulay. 2-chi qavatida joylashgan ekan. O'ylashingiz mumkin, 2-chi etajda nima manzarani ham ko'rish mumkin dersiz, lekin balkonga chiqqaningizda umuman boshqa atmosfera, o'zbekona atmosfera, hovlilar joylashgani, mahalla ko'y joylashgani, xuddi mahallada dudu gapdagidek, qo'shnilar choy ichmaysizmi degan joylardagi qilib olingan. Xuddi o'shanaqa qilib ishlangan ekan, menga juda ham yoqdi. Nodirjon, buni patologi necha uzunligi? Buni patologi 23-30 metr bo'ladi. Balonligi bamba. Natijnoy patolog qilinganda sal pastga tushgan. Bu ham natijnoy. Natijnoy patolog. Nargi xonadonda lustralari ham bor edi. Bunda. Bu yoqqa endi qo'yamiz. Endi remonti bitdi, yaqinda bitdi remonti. Nodirjon, bu xonadonni ham patologida qo'shilib suv o'tkazib borsa, qulaylik tomonlari, sashtiga tomonlari bor. Qo'shilib bemalol basseyn qo'yib qo'ysa ham bo'ladi. Suv o'tkazmaydi hech qanaqa. Ha, suv o'tmaydi. Toshib ketganda ham. Bu detki xona, o'g'lingizga qilib bersangiz bo'ladi. Buni ham stroyni shkaflari bor. Hammasi bir xil. Tayyor. Ha, hammasi bir xil ishlangan. Bu ham shu dizaynerlar chizgan, hamma dizayn interyerlar hammasini chizgan, bilib qilgan hammasini. Pollari ham juda ham yorug' o'sha aboylarga mos. Bu aboymi, muramirmi? Tushunarsizlar. Bu italyanskiy kraska deyiladi. Ha. Hozirgi zamonaviy eng oxirgi bo'yoq. Bo'yoqda qilingan bu aboy. Bo'yoqda qilingan. Hamma xonadonlarga borganingizda hozirgi kunda o'zi hamma yoqda aboy yopishtirilgan. Bu yoqdagi xonadonda o'sha italyanskiy bo'yoqdan bo'yalgan ekan. Bu ham menimcha bu hozirgi zamon talabiga mos. Bu bizning mehmonxonamiz. Eshigida o'zi bilinib turibdi, ikkitali. Ikkitali, ha, mana kattasi qo'yilganlar. Xuddi shu mana bu yoqqa trizerni qo'yadigan joylar. Tayyor, yorug' xona, avvalanaqalar ham yaxshi tayyorlangan, kraskalar ham yaxshi tayyorlangan, yorug' bo'lib turadi zalimizda. Ikkinchi balkon bu. Mana. Shuning chiroyli mahallaga qaragan ekan. Mahallaga qaragan tarafda. Radiatorimiz bor ikkita va hamma uyda palovga tapleniya bor. Xohlasangiz uni yoqasiz, xohlasangiz buni yoqasiz. Siz sovuq bo'lib ketsa, ikki kilo uni yoqib qo'ysangiz ham bo'ladi. Ishlaydi. Kiring endi xovga chiqib ketaylik. Aytgancha sizga ikkinchi sanozelni ko'rsatmanku. Kiring. Bu katta hammom to'g'ri? Ko'rsangiz bo'ladi. Sirani mashina qo'yadigan joylari bor. Ha. Hammasi bor, tayyor. Dushlari ham chiroyli. Dushlari ham bor. Dushlari ham ishlangan ekan. Italyan kafelda qilingan mana hammasi. Mana ko'rdingiz, bu to'rt xonali uy, Beltepada joylashgan, Beltepa majlisida. 2-chi etaj. Xo'p. Nima sizga qaysi biri yoqdi? Bu uymi, narigi uy yoqdimi? Ikkala uyni ham o'ziga tortadiganlik nimasidir bor. Har bir xonadonga kirsangiz, o'zi nimadir o'ziga jalb etadi. Buni ham remontlar juda ham yoqdi. Yorqin rangligi menga yoqdi. Lekin u joyni joylashgan joyi menga ha, joylashgan joyi bo'lganligi uchun ko'proq u yoqdi. Nodirjon, o'zi bu uyni nech pul debsiz? Narigi uyga nisbatan bu arzonmi, qimmatmi? Bu uy narigi uyga nisbatan bu uyga kvadrat metri kichkinaroq. 125 kvadrat.
Bu remontli bo'lgani uchun biz kvadratini 8 million 800 dan olamiz. Bez remont olaman desiz ham, bu yerda 7 million dan kami yo'q kvadratini. Shunga 8 million 800 dan olamiz, ya'ni kelishamiz. Agar yoqdi, shunisini olaman desiz kelishamiz, yo unisini olaman desiz ham kelishaveramiz. Yaxshi. Undan oldirjon men turmush o'rtog'im bilan maslahat. Ha, maslahatlashing albatta. Maslahatlashib ko'ring, aytarsiz, ha, qaysi biri yoqsiz. Agar yana boshqa uy ko'raman desiz, murojaat qiling, boshqa uylarimiz ham bor. Uylar ko'p, sotiladigan uylar bor. Ko'rsatamiz hammasini. Rahmat, Nodirjon. Mayli, xo'p. Uylarning narxini yana bir bor eslatib o'tamiz. Mirobod tumanidagi birinchi uy 153 kvadrat metr bo'lib, uning 1 kvadrat metri 10 million so'mdan baholangan. Shayxon Tohir tumanidagi ikkinchi xonadon esa 125 kvadrat metr. Uning 1 kvadrat metri 8 million 800 ming so'mdan belgilangan. Xo'sh, uylar narxiga arziydimi? Mirobod tumanida joylashgan, sentrroq joyda joylashganligi bo'lgani sababli narxi hamyonbop deb o'ylayman. Qizingizdan ham fikrlarini so'rasak yaxshi bo'lardi. Qizimga birinchi ko'rgan xonadonimizni, yotoqxonalari o'sha qizlarga juda ham yorqin rangli qilib jihozlanganligi uchun, remontlar juda ham chiroyli chiqqanligi uchun qizimga birinchi xonadon yoqdi. Endi xaridorimizga qaysi uy yoqqan hali bilmadik-ku, aniq javobni aytmadilar. Ha, birinchi uyimizda joylashgan joy ishxonamga, bolalarim maktabiga yaqinligini o'ylab, u ham yoqdi, lekin uni oshxonasini o'ylab o'ylanyapman. Bu xonadonimizni oshxonalari menga, remontlari menga juda ham yoqdi, lekin men ishxonamga ancha uzoqlik qiladi. Shu sababli hali yana bir bora sizga murojaat qilaman shekilli. Bizda takliflar bisyor, shu bois sizni xayrli bo'lsin dasturida yana kutamiz. Sizni yangi uylik qilmaguncha tinchimaymiz.